dubay sayohatchilar uchun haqiqiy jannatning o'zginasi bu yerda siz ajoyib xaridlarni amalga oshirishingiz mumkin shuningdek zamonaviy me'morchilikning eng so'nggi yutuqlarini ham tomosha qilishingiz mumkin dahshatli osmonopar binolar va betakror majmualar ham sizning xizmatingizda dubayda dunyoning eng katta akvariumi hamda eng katta gullar burkangan bog' ham mavjud dubay shunchalik gullab yashnayotgan shahar bo'lishiga qaramay lekin u befarqlik va loqatlikning xirt o'chog'i hisoblanadi nimaga bunday deyotganimizni hozir tushuntirib beramiz har yili dunyo bo'yicha dubayga 100 mingdan oshiq qizlar borib fohishalik yo'li bilan pul topib kelishadi yoxud ular u yerda butun umr qolib ketishadi yoxud ularni sotib yuborgan bo'lishadi dubayda kunduz kuni qo'l ushlashib yurish o'pishish va quchoqlashish qat'iyan taqiqlanadi bunga bo'ysunmaganlar qamoq jazosiga hukm etiladi lekin quyosh botib tun tushib qolganda uning mutlaqo aksi barlarda turli xil yarim yolong'och qizlar o'ynashib fohishalik bilan shug'ullanib kelishadi bularga esa hokimiyat umuman jiddiy qarashmaydi ular topgan pullarni kayfu safoga ishlatishadi mana tushuntirib ham berdik deb o'ylayman yana boshqa ma'lumotlarni bilishni xohlasangiz ushbu video roligimizni oxirigacha tomosha qiling demak assalomu alaykum ko'rib turganingiz hayrot uz kanali bugun biz sizga dubay haqida eng qiziqarli o'n bitta ma'lumotni taqdim etmoqchimiz birinchi dubay aholisining 100 dan 20 qismi bor yo'g'i 20 qismigina o'zining aholisi hisoblanadi qolgan sakson ko'chib kelganlar ikkinchi 1991 yilda dubayda atigi bittagina osmono'par minora mavjud bo'lgan hozirgi 2021 yilga kelib esa to'rtyuztadan oshib ketdi uchinchi dubay hukumati fuqarolarga tashlagan ortiqcha vaznning har bir kilosi uchun 2 grammdan tilla beradi to'rtinchisi dubaydagi muzlatgichlarning tugmachasini bosish orqali siz uyingizga pitsa zakaz qilsangiz bo'ladi beshinchi dubayda politsiyachilar ulardan hech kim qochib keta olmasligi uchun Lamborghini, ferrari kabi mashinalarda yuradi oltinchi avtomobil raqami u yerda maqom va obro'dan darak beradi ular sotiladi ba'zida xaridlar 14 to'rt million dollardan ham oshib ketishi mumkin eng qimmat raqam bu bir xonali sonlar yoki ikki xonali sonlar va hokazo yettinchisi ba'zi bankomatlarda esa oltinlarni sotib olishingiz mumkin sakkizinchisi dubay daromadining uchdan bir qismini mahalliy aeroportga beradi chunki u har yili g'aznasini yigirma ikki milliard dollar bilan to'ldirishga yordam beradi to'qqizinchisi dubayda 4 million olti yuz qirq kvadrat metr maydonni o'z ichiga olgan iqlimi nazorat etilgan shahar ichidagi shahar qurilmoqda hozirgi kunda dubayda shaharlarning ichiga shaharlar qurilmoqda menimcha bundan ko'pchiligingizni xabaringiz bo'lsa kerak 10 o'ninchisi dubayda minglab lyuks klassikdagi avtomobillar shundoq ko'chaga tashlab ketiladi o'n birinchisi qonun tomonidan taqiqlanganiga qaramay dubayda yovvoyi hayvonlarni boqish hozirda ufga kirib bormoqda mana do'stlar ushbu videoroligimiz eng qisqa video roliklardan biri bo'lgan bo'lsa-da, biz sizga dubay haqida bir nechta ma'lumotlarni bera oldik degan umiddamiz undan keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar hammangizga xayr ha kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini ham yoqib qo'yishni unutmang